uzkomillik sari so odim azizlar meros masalasi ijtimoiy masalalar turkumiga kiradi ya'ni birovlarning haqqi bo'lganligi uchun ko'pchilikning haqqi bo'lganligi uchun bu masalaga alohida e'tibor qaratiladi hattoki payg'ambarimiz janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana MM. shu meros ilmini إلمنين يعلم ديجان لار. حديث النبوي ذكي لديكي تعلم الفرائض وعلمه الناس فإنه نصف العلم وهو أول شيء ينسى وهو أول شيء ينزع من أمتي. فإذا برمز <عيز> جناب رسول الله صلى الله عليه وسلم إتلر فرائز إلمنى ميرس إلمنى فرائز دي لار. فرائز إلمنى أورجانيلار وأورجاتينلار أدملار جا. chunki u ilmning yarmidir avvalu shayin unsa meni ummatimdan unuttiriladigan eng avval ummatimdan sug'urib olinadigan narsa mana shu ilmdir deganlar demak ummatni orasidan eng avval chiqib ketadigan ilm mana shu meros ilmi amal darajasi ham xuddi shunday ummat eng kam amal qiladigan deyarli amal qilmay qo'yadigan ilm mana shu ilm bir o'ylab ko'ring mana shu ichimizdan kim bir qavmi qarindoshi vafot etganda otasi yo onasi vafot etganda yoyinki boshqa bir merosga tegishli bo'lgan bir qarindoshi vafot etganda ahli ilmga borib meros qanaqa taqsimlanadi buni kim taqsimlaydi bu qur'onda qanday taqsimlangan degan kishi oramizda bordir lekin judayam kam lekin aka ukalar ko'p holatlarda mana shu meros molini talashib tortishib yuz ko'rmas bo'lib ketyapti lekin bu masalani alloh subhanahu va taoloni o'zi hal qilib qo'ygan shuning uchun azizlar e'tibor berishimiz kerak meros birovni haqqi bir ota yoki ona vafot etganidan keyin uning farzandlari buni qur'oni karim buyurganidek taqsim qilinsa halol lekin o'zicha bo'lib olinsa birovni haqqi bunga o'tib ketsa harom bo'ladi o'zini ulushi halol lekin boshqani ulushi bunga o'tib ketadigan bo'lsa harom bo'lib qoladi qaysi qavmni qarindoshi bo'lishidan qat'iy nazar uka uka bo'lsa ham boshqa bo'lsa ham mayli chunki buni alloh subhanahu va taolo o'zi taqsim qilgan o'zi qur'oni karimda bayon qilib zikr qilib bergan shuning uchun bunga ehtiyot bo'lishligimiz kerak